tumsimon elektromobillardan charchaganlar uchun yangi shakldagi kvadrat uslubidagi yangi off-road elektromobil kirib keldi. Bu elektromobil Geletwagen'ni bir urib kichaytirib qo'yilgan shakli desak ham bo'ladi. Mana shakli shamoyiliga bitta baho berib qo'yinglar. Yo'lsizliklarga ham yuraveradigan elektromobil. Xo'p, qaranglar, buni shakli shamoyili deyarli 4,5 metrga teng, ya'ni uzunligi 4,5 metr atrofida, bo'yi 1,70 santimetrdan uzunroq va bu tomoni esa 1,90 dan kattaroq. Xullas, bu elektromobil shakli shamoyili bo'yicha Geletwagenga o'xshatib, kvadrat uslubda ishlab chiqarilgan va iCar brendidan EQ3 yoki 03 elektromobili desak bo'ladi. Dizaynni ko'rib o'tasiz. Tepa qismlar qora shaklda va bu eng full komplektatsiya, eng full konfiguratsiya bo'lgani uchun hamma funksiyalari qo'shilgan, hamma funksiyalari mavjud. Mana faralarga e'tibor berib qo'ying. Tetrislar bo'lardi-yu, kichkina vaqtimizda aniq o'ynaydik. Xuddi shu shakllarga o'xshaydi. Lekin faralar hammasi aqlli, avtomatik faralar bilan mana bunaqa kutib oladigan va kerak bo'lsa kuzatib qo'yadigan funksiyalarga ega mana shunaqa elektromobil. Endi yon tomonlariga bitta qarab qo'yasiz. Hozir bu elektromobil uje sotib bo'lingan, egasi ertaga olib ketadigani uchun biz buni chekkaroq joyga ham olib chiqishga ulgurmasdan mana shu joyda o'zida qora qoldik videosini sizlarga yetkazish uchun, sizlar bir ko'rishlaring uchun mana shunaqa qilib qoldik. Qaranglar, bu diskasi 19lik ekan, quyma diska metal. Protektorlar qarang 225 55 R19. Xo'p, buni sal bundayroq komplektatsiyasi ham bo'ladi. U komplektatsiyada 18lik diska bo'ladi. Sal diskasi shakl shamoyi ham boshqacharoq bo'ladi. Mana bunaqa faralarni qaranglar. Atrof sezib turish uchun bildirib turadigan belgilari i mana ular plastik qilib qo'yishdi. Shu chang, loy, tosh bosh tekkanda ham sirasi kuzovga hech narsa bo'lmasligi uchun. Kuzovi deganda mana shu mashinani kuzovining ichidagi ramalarni alyuminiy materialdan foydalanishgan. Bu aviasozlikda ishlatiladigan alyuminiy nisbatan yengilroq va pishiqroq bo'lar ekan. Bu Xitoyda bunaqa ramadagi, bunaqa suyakdagi birinchi elektromobillar qatori, ya'ni faqat mana shu iCar elektromobillar mana shunaqa ko'rinishda ishlab chiqarilyapti. Bu yon tomonlari ham juda chiroyli, orqa tomonini ham bitta ko'rib o'tish kerak. Orqa tomoni ham kubik, rubik stilda gap bo'lishi mumkin emas. Meni nazarimda mana shu O'zbekistonda butun dunyoda ham trend bo'layotgan shakl shamoyili ishlatilgan. Ko'pchilik misol uchun Geletwagenga niyat qiladi, orzu qiladi, lekin hayotida hamma ham bu orzuga erisha olmaydi. Lekin mana shunaqa xitoyliklar juda ham bir san'atkor xalq bo'lib chiqdi-da, mana shunaqa arzonroq versiyada sizni orzularingizga tezroq yetadigan yo'lni ham ko'rsatyapti. Mana bu joyda zapaska balon bo'lish kerak aslida, lekin elektromobil elektromobillarda tabiiyki zapaska balon bo'lmaydi. Buni o'rniga ular nima qilishgan? Mana bu joyda bir 10 kiloday yuk qo'yishingiz uchun qo'shimcha yukxona qilib ketishgan. Mana ayni bosishingiz kerak ekan. Ayni tepasida mana I harfining tepasini bossangiz, uje sizga bitta yukxona ochiladi. Xo'p, bu yoqda nima ekan? Mana faralarni qarang, chiziqli qilib juda ham chiroyli qilingan. Mana buni bosamiz va orqa tomonimizda 5-chi eshigimiz 4ta eshik emas, 5ta eshik desak bo'ladi buni. Bu yoqda taxminan 400 litr yukxona bor. Mana ularni qarang, mana bunaqa birib qo'ysangiz, shamol bo'lsa hali ochila olmas ekan, mana blokka qo'yib qo'ysangiz, mana hali baxt oddiylikda deb orqasida hali storieslar qo'yib yuboradigan joy ekan mana shu yerda. Xo'p, mayli qaranglar, bu yoqda nimasi bor ekan? Orqa tomonda qaranglar, sambufer qo'yib qo'yishgan. Bu nimaga kerak? Sambuferi audio sistema o'rnatilgan, audio sistemaga poddeshka tarzda Infinity'dan sambufer kolonka usulining tizimi o'rnatilgan. Bu yoqda odatdagidek penalari, ehtiyot zinaklari va 3 kilovatlik zaryadlash porti, nimasi zaryadchigi mavjud bo'lar ekan. Xo'p, buni mana qilib qo'ysak yana ochiladi, yana shamol bo'lsa ham ochib yuboradigan qiladi. Xo'p. O, elektr ovozimi? Yo'q. Pilisovskiy ekan. Bunda gelikni ovozi yo'q ekan. Yon tomonini ko'rdik, orqalarini ko'rdik. Chiroyli mashina, bahosi o'zingiz berasiz, pastki qismida qanaqa mashina ekanligini. Endi bitta ichini ko'ramiz. Ichini ham nimalarsiz bor ekan. Mana unga e'tibor bering.
vashcha anaqa robotlashib ketyapti. Mana uni dizayniga qarang. Sodda dizayn emasda, mana bu yo'lda yurgan mashinani qo'yib qo'yibdi. Xo'p, ichiga kiramiz. Bismillah deb. İçiga kirganingizda avvalo sizga eng muhim bo'lgan narsa 3ta ochish tizimi bor ekan-da. Bunisi karta bo'lsa, ya'ni NFC tizimi, mexanik kalitlar va pult. Mana shuncha jamlanmadan iborat ekan. Endi ishiga umuman gap bo'lishi mumkin, qarang. Charm yashil elementlar bilan boyitilgan, rangini o'zgartirishgan, mana Infinity audio sistemasi. Bular sal teskariroq ochiladimi? Mana i oynalar 2 qavat, mana ko'rishingiz mumkin. I xavfsizlik tizimi ham bor. Va ana xavfsizlik tizimi ham bor, oyna 2 qavat. Ovozni ham shumni ham yutadi. Shumni ham yutadi i quyosh zararli nurlardan ham qaytarishga mo'ljallangan. Sonsizlashdagi o'xshatib, lekin 100% sonsizlashda emas. I qaranglar, mana bu joyda bilardinglar, mana mexanik ochish tizimimiz bo'lardi. Yo'q, unaqa narsa yo'q, mana bu knopka orqali. Knopka buzilib qolsa nima bo'ladi? Bu to'liqdan to'g'ri sizga ochib bermaydi, faqat mana qulupdan yechib beradi. Knopka buzilib qolsa nima bo'ladi degan savol. Buni ham yechimini qilib ketishgan, qaranglar. Mabodo elektromobilda to'q qo'ymay qolsa, mana buni shundoq tortasiz, bo'ldi, ochiladi. Ya'ni mana buni funksiyasini va vazifasini bajaradi. Xavotir olmasangiz bo'ladi. To'q bo'lmasa, zaryad o'tirib qolsa nima bo'ladi degan savolga ham mana shu joyda o'zida javob bor. Demak, ichki tizimda ancha-muncha yechimlar qilib ketishgan ekan. Yashillik oqqa ham, qoraga ham yaxshi chiqarkan. Yashil bo'lganda ham chistik yashil emasdi. Demak, elektromobilimiz ichki qismida deyarli hamma joyida charm, yumshoq elementlar ishlatilgan. Mana bu joylarda ham yumshoq elementlar. Xo'p, qaranglar. Mana bunisini qaranglar bu. Elektromobilni off-roadini ko'rganmisizlar? Yaqinda endi ko'pchilik elektromobil mana shu off-roadlar ham chiqib beryapti-yu. Qarang, mana Xristiani olmoschasiga qarang. 9 ta rejimda harakatlanadi elektromobil. Rejimni o'zgartirgan vaqtida ovozi ham chiqyapti, qaranglar. Voy. Qarang, sport. Vet o'zining ostuchiniyasini beryapti, anaqa shovqinni beryapti. Qanaqa yo'ldagilar ham ko'rsatib beryapti. Normal rejim, normal hayotda. Xo'p, yana o'tib ketdim. Eko rejim. Mana tog'lik, toshlik yo'llarga. Xo'p. Balchiq yo'llar uchun. Cho'l uchun. U qor hammasi yo'lga. Xullas bor-ku, mana shunday rejimlari ko'p, shunaqa elektromobil kelib qoldi. Ichkarida ham mana gelikni anaqalarni beradigan dag'alroq dizayndan foydalanilgan. Nu yaxshi. Gelit vagon olaman deb yurgan uchun boshlanishiga yaxshi mashina bo'la olar degan avtomobil ekan. Hey qaranglar, yana bitta narsa. Mana shu elektromobilni hozir masalan uchun simsiz zaryadlashga telefonni shunday qo'ysangiz, avtomatik manidan sovutish ishlab ketar ekan. Bilasiz, mana simsiz quvvatlaganda telefonlar qizib ketadi. Lekin bunda mana shunaqa ham yechim topilgan ekan. Mana bunisi g'alatiroq, bunaqasiga ochiladi, xuddi sandiq ochilgandek. Ichida chiroqchasi ham bor. Havoni yo'naltiradigan xalidendek yoki anaqa issiq sifatida ham foydalansak bo'lar ekan. Zo'r. Mana uni qayerdan ochamiz desak, buni bardochokda ochishimiz uchun mana bu yoqdan anaqa funksiya bor ekan. Qani Glowbox degan. Qaranglar, knopka yo'q. Yana bitta. Bu mana shu joyda borki, xuddi telefonlarga o'xshab juda ko'p funksiyalar bor ekanda. Mana bular orqali detsk rejimni yopib qo'ysak, ochib qo'ysak bo'lar ekan. Ya'ni bolalarni orqa tomonga o'tkizdingizda, bilasiz, ana tilchasi bo'lardi. Detsk rejim ichkaridan ocha olmaydi. Buni yopib qo'ysangiz, mana shu joyda knopkani buni monitoringizni yopib qo'ysangiz bo'lar ekanda. Shunaqa ommalashib ketyapti mana shunday texnologiyalar. Undan tashqari mana bu tomonni ko'rsangiz, anaqani chargerni ochib yopadigan funksiya ham bor ekan. Mana shunda shunday bossam, bu tomonda uju ochilib yopilyapti. Elektronik tarzda. U yoqda o'zidan ham ochib yopsak bo'lar ekan, bu yoqda o'zidan ham ochib yopsak bo'lar ekan. Mana shunaqa funksiyalarga ega ekan. Xo'p, endi nimasi bor? Yana asosiy narsalarga to'xtalib qolaylik. Panorama tom bor. Yana nima bor? Mana unga e'tibor bering. Bu endi boshqacha yechim bo'lyapti. Xuddi mana anaqa magnetlik o'zini chiroqchalari bilan. Xuddi videoga olib ketsangiz ham bo'ladi. Mana ular ham avtomatik qorayadigan funksiyalari bor ekan. Eng qiziq borki, bu elektromobilda stop start tugma yo'q. Stop degan tugma bor,
lekin mana qarang, sidinasi xotirasi ham bor. Tormozni bosishim bilan kalit ichkarida bo'lsa, avtomatik zavodit bo'ladi. Rejimni mana bunaqa qilib olaverasiz, oldinga, orqaga 360 kameralari, chotki. I qarang, mana uni ham xotirasi bor. Bakovoy oynamizni ham уже zadniga olsangiz, уже moslashadi. Mana o'zingiz xotira bilan saqlab qo'ysangiz bo'ladi, uni ham takrorlayveradi. Sizga qanaqa orqa tomonni yo'lni ko'rsatish uchun. И adaptivni cruise control, avtotormoz, nimaga kerak bo'ladigan boyagi assistent tizimlar, hamma narsasi bor. Mana eshikni ko'rsatishga qarang, mana eshikni mana bu tomonda eshigi hozir ochiq. Mana aqlli bu tomonda eshik ochiq qolib ketdi deb ko'rsatyapti. И yana bitta yoqqan tomonini aytaman, qaranglar, ashuniyasini qaranglar. Xohlasanglar bular musiqaga mos bo'ladi. Xohlasanglar qaranglar, orqa tomondagi odam uchun alohida rang belgilasangiz bo'lar ekan. U yoq qizil yonib misol uchun, siz tomon yashil yonishi mumkin. Bu ham qo'shimcha funksiyalar. И bu ham elektron, bu ham elektron, ikkita o'rindiq isitish tizimi bor ekan. O. Xullas elektron hamma narsasi joy-joyida qilingan ekan. Endi orqa tomonini ham bitta ko'ring. Oy. Mashinamiz yurib ketdi-yu. P anaqada olmaganim uchun uji mashina yurib boshladi. Hozir mana bu o'rindiq maksimal darajada orqada turibdi, chunki sidina xotirasi bor. Sidina xotirasi bo'lganda maksimal orqaga surib qo'yadi. Kirganingizdan keyin sizga moslashaveradi xotiraga. Meni hozirgi holatimda mana normalli bu chunki uncha-muncha katta odam bo'lmasa ancha joy qoladi degan. Tepa ancha-muncha joy bor mana ko'rishingiz mumkin. Bular led fara, led qo'yilgan ekan va orqa tomonda mana bu podlokotnik, qo'shimcha narsalar yo'q, lekin mana bu joyda esa Type-C ga mo'ljallangan 60 wattlik Type-C bor ekan. Undan tashqari USB porti mavjud ekan. Bu yog'i climate controlda yo'naltirgichlari mavjud. Orqa tomonda unaqa ko'p gapiradigan, kashf qiladigan narsani o'zi yo'q ekan. Lekin kengligi normal, mana bu maksimal turibdi, u tomonda turibdi. Xo'p. Mana. Menimcha u qadar qiyinchilik tor emas. Chunki mashinamiz o'zi ham kompaktni off-roadga mo'ljallangan kompaktni elektromobil desak bo'ladi. 9 xil rejimda harakatlana oladigan mana shunaqa elektromobil ekan. Xo'p, narxi qanaqa bo'lyapti deysiz mumkin? Bu elektromobilda bu mana zaryadlash tizimlarini qaranglar. Ikkita zaryadlash tizimi ham bor. Narxi zo'r. Narxi zo'r. 30 ming atrofida mana shu xarid komplektatsiyasiga qarab avtomobilni xarid qilsangiz bo'ladi. Xo'p, mayli, elektromobilni gapirdik. Qancha masofa bosib o'tadi? Batareya sig'imi qanaqa? Batareyasi bu Katl kompaniyasidan olingan. Ikki xil bo'lgani uchun bittasida 67 kilovat, ikkinchisi mana bu full komplektatsiyada 69 kilovat soatlik batareya sig'imi, ya'ni temir fosfatidan iborat batareya o'rnatilgan. Bu avtomobilda mana shuni 501 km masofada masofani bosib o'tishingiz mumkin. Xo'p, ikkita o'lchov birligi bo'ladi. Bularda bilasiz, ichkaridan turib haqiqiy hayotiy yoki kitob bo'yicha degan rejim bor. Kitobi bo'yicha 501, hayotiy bo'lsa 425 ko'rsatilgan. Endi yana ham u sizni yurish masofangizga, qanaqa yo'lsizlikda, yo'llarda yurishingizga ham bog'liq. Mana bu joyda ham yo'lsizlikni ko'rsatib qo'yibdi. Xullas, bu elektromobilimiz narxi 30 ming atrofida, ofro 4 ta g'ildirak torta oladigani, ayni mana shunisi 4 ta g'ildirak torta oladi. Mana bunga IVD deb yozib qo'yibdi. I iCar 03. Bunisi 4 ta tortadi. Ot kuchi qanaqa? Oldida 95 ta ot kuchini ishlab chiqaradigan elektromotor, orqa tomonda esa 120 dan ziyod ot kuchini ishlab 163 ta ot kuchini ishlab chiqaradigan elektromotor turibdi. Xullas ikkalasi 258 ta ot kuchi bor va bu mashinani 6.5 sekundda o'zi 100 tezlikka ko'tara oladi. Mashinamiz mana shunaqa komplektatsiyalarda mavjud. Anargisi bo'lsa oddiyrog'i, ya'ni bundan sal boshqacha komplektatsiyasi 10 sekundda 100 ga chiqa olar ekan. Xullas elektromobilimiz hozir sotuvda tayyor. Qisqa, tezroq sizga ko'rsatishga harakat qildim. Pastki qismda qaysi elektromobil mana shu agar sizga yoqqan bo'lsa yoqdi deb qoldiring. I keyingi safar videolarda qaysi mashinani ko'rsatishimni pastki qismda yozib qoldirsangiz, men o'qib chiqaman va sizga yanada ham yaxshiroq, sifatliroq, to'liqroq ma'lumotni berishga harakat qilaman. Ko'rishguncha salomat bo'linglar.